Rais, bir soatdan beri mana shu yerda seni kutyapman. Yo, agar желание bo'lsa, kel. O'ynasak, o'ynaylik. Man sizlar aytdinglar, хайпожор dedinglar, har xil negativ yozdinglar. Mana man o'sha дорога da, mana ko'ryapsam, o'sha yo'lda man turibman. Mana oldimda Ferrari turibdi. Hamma narsa tayyor. O'rtoqlar, bu bilmayman, пустослов mi bu, bu балабол mi, gapiradi, gapiradi, gapiradi. Hammalar гонка o'ynaydiganlar hamma aytadi, ha, задний beryapti. Mana man turibman. Mana bila Ferrari turibdi. O'sha rangdagi, o'sha nomerdagi Ferrari. 15 minut, 20 minut kutaman. Kelsang kelding, kelmasang гонка atmang, короче. Bo'ldi, mana men gapimga javob berib keldim. Sani bir soatdan beri kutyapman, yana mayli 15 minut kutaman, kelsang kelding, bo'lmasa atmang, bilmayman. Уже nima qilish kerak? Bundan boshqa hech biror narsa qilib bera olmayman. Dubayda lokatsiya qildik, mashinani ham hal qildik, hamma narsa tayyor. Bu задний beryapti, bilmayman. Bu ani пунктуальность qani, kelishilgan vaqt qani? 3 dedik, 4 dedik, qani man bilib. Bir soatdan beri kutyapman.